Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Mana bugungi ish jarayonlarimizdan Cobalt avtomobiliga 90 talik gaz ballon o'rnatib berdik. Turishlarga e'tibor beramiz. Hech narsaga xalaqit bermaydigan, hamma tomoni rezinkaga o'tkazilgan. Kapot osti xizmatlariga keladigan bo'lsak, 01 forsunkamiz Action kompaniyani X reduktorlari va Yevropa gazining brendiga tegishli bo'lgan Baski 24 ga 4 chiroyli qilib o'rnatib berdik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlar qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Barcha turdagi GDI MP motorlarga o'rnatib beramiz. Xohlasangiz metan, xohlasangiz propan. Xo'p, bizni manzilga keladigan bo'lsak, Makon avtosalonda qarama qarshisidagi sof metanni bu tomonda Yevropa gaz brendiga ishxona ochilgan. Bemalol kelib aloqaga chiqishlaringiz mumkin.